Zor TV telekanalı ve Uzbekistan'daki Xalqaro Politsiya Assotsiatsiyasi namoyish etadi. Assalomu alaykum azizlar, qadrdonlar. Ko'rsatuvimiz muxlislar. Bugun sizga hadya etadigan bir tuhfamiz bor. Bolalikka qaytaylik. Bolalikda biz ulg'ayishga shay bo'lgan biz bolalik manzilidan o'smirlik manziliga o'tamiz. O'smirlik manzildan navbat yoshlik manziliga. Aynan mana shu yoshlik manzilda nazarimizda kuch quvvatga to'lib, g'ayratimiz oshib, jasoratlarga shaylanadigan faslga duch kelamiz. Biz shu bois bugun sizning e'tiboringizga havola etayotgan yangi ko'rsatuvimizni mardlik manzili deb nomladik. O'z hayoti davomida yurtimizda u yoki bu sohalarda mardlik ko'rsatayotgan qahramonlarimiz bilan tanishasiz. Azizlar, e'tiboringizga endi ijtimoiy tarmoqlarda juda shov-shuvlarga sabab bo'lgan bir lavhani havola etamiz e'tiboringizga. Marhamat. Bir necha lahza namoyish etilgan bu lavhalar juda ko'pchilikning e'tiborini tortdi. Biz mana shu hayajonli lavhalar qahramonini izlab Toshkent viloyati Qubray tumanida hududda istiqomat qilayotgan Tojiboyev Yusufjon voqea sodir bo'lgan o'sha joyga bordik. Marhamat. Mana endi qahramonimiz tug'ilib o'sgan xonadonga keldik. Xurshtakani xonadonlar oila a'zolari bilan tanishamiz. Assalomu alaykum. Qalaysizlar? Yaxshimisizlar? Mana endi qahramonimizni bu joylari bilan tanishamiz. Necha yoshdasiz? 73 yoshdaman. Bujon, siz tarbiya qilgan bolajoningiz qahramonlik ko'rsatdi, to'g'rimi? Shunaqa bo'lib qoldi. Hamma ham bunaqa ish qila olmaydi. O'zi azaldan sportga qiziqar ekan, ha? Men buni yoshligidan sportga qiziqtirganman, o'zim yaxshi ko'raman sportni. Yusufbekni nima deyman, olib borganman, telebashnani oldida nimalar suzish. Telebashnani oldida. Suzish bassenlari bo'lardi, o'sha yerga chopib olib. Bizani mahalla u. Bizani mahallaga olib borganman, o'sha yerda qatnashtirganman. Keyin kurashga ham borgan, boksga ham borgan. Hammasiga. O'zingiz yetaklab olib borgansiz. Yetaklab olib borganman. Yetaklab olib borganman. Ana nima zarlaydi? Yo'q, men yaxshi ko'raman-da. Bolalarim sal bo'lsa ham sportni tushunsin. Sportga qiziqqan bolada yomonlik chiqmaydi. Boshqa tushunaman-da. O'z yoshligidan o'z odamlarga mehribon bo'la shunaqa. Kimlargadir qanaqadir yordam berish xohlaydi. Bo'yin tovlamaydi-da, hech qanaqa ishlardan bo'yin tovlamaydi. Har doim kulib turadi, rozi bo'lish qiyin. Urushsangiz ham kulib javob beradi.
Hiç kimse bir kovağını salıp, bana kovrayıp, gepirgen gepirgen bilmiyim ama şu yaş geçiyor bana. Şuna kabalım. Yani ne mi buldu indi? Boles meşgul bu kaldı. Meşgul. Ulan birge, bu can size meşgulsuz. Asası, ozi hakiki kahraman sizsiz. Belki bunu orunda başka balı bugün deyip şuna kılışı mümkün idi. Yani münge doğru kip kaldı, şuna kabalım kaldı. Belki. O şu günü bir esleylik. Bir yılda başta. Bir yılda günü bu köçüge aylanıp çıkan herhalde bir oyun kağımız var. O şetki var gendi, şapkası kop gitken, kaydı var gendi şapkasını alışken. Önep kevat gendi, köprünün suyaki gendi, köprünün giden nümadır çıkmayacak. Şunu da karısa bola. Öyle bu durmasından şunu da taşı gendi. Yanda çakmalı var idi. Eğer bu nokuda olmasa çakmalı içkari kop kırıp getirdi gendi derecede bugün. Çakmalı'nın ağzından opka gendi. Çakmalı, benim amamda kevattı çakmalı. Başta kepa gendi bola, bu barıp şunu da kutar gendi. Al suunu boyda koyduğun, anca narodan ki gel, içkardan kardı su. Oğludan 2.5 yaşlı kızca, 2 yaşlı bir şey olmuştuk, 2.5 yaşlı kızca. Akıp çöktüğünü alıp... Mahalladoş kızı. Mahalladoş kızı, mahalladoş kızı. Alıp ne ki gel, birinci yardan birgen, arkaları görüp, çıra sularını çıkarışıp, keyin başka balayam kelim yanına yardan birişken, halkilinke göbarışken o kızı. Halkilinkeden keyin, merkezi şifahanamız kapı geçken, itta. Ula açıp, birinci yardan birisiyle yakışıkıp sıladigen, 2 saatte keyin kız yine oynayıp gülüp kaydıp kegen. Yine oy değil, kursan buluştu mu? Kursan buluştu, kursan buluştu. Kardeş deyip bu kolada, bilesin şunu. Ben şuna ka, singil buluştu, bu sinim dedi, ben sinim yok idi, sinim buluşsan sen ben dedi. Ulayım üyde kelip, yine de açılıp bildirip geçti, otelara kısacan ot gelip. Ulayım her zaman bir zaman vakti bugün de bağırıp kavarıp durardı kısacadı. Siz oyda mı dedi, o şey payıttı? Ben üydeydim. Geçtim. Ben üydeydim, adasına yapraşıp oturdu kravatta, darızı konuda. Keyin geldi de. Ada dedi, ben bir kısacan dedi, kutkarı aldım sudan dedi. Arası, koy sen içi dedi, şamadı adası. Karasam, yeni kol, krasnopkalar hem kol. Ettim, bu yönünü geçmezsen, su geçmezsen, ne kıldı bu dedim de. Ben birinci birgen sorulup, kız tırık mı dedim. Ha, tırık dedim, ay kudaki şükürük, tırık bu sebepti dedim. Kim var, kimlerini almıştırıp geldi. Şimdiden kim, 2 gün uttu mu, oradan mahallede doğdu, kapıp gitti. Füysi bebi de balan kutkarıp durdu da, kızı kutkarıp da kılışıp, şuna kovazı bup gitti. Kursan buldum. Dua kıldıyız. Dua kıldım, dua kıldım, dua kıldım. Her doğum duada dua kıldım. Uzuyam intülüp çambalayken, kulüp tırıp da isteresi ısıkkını. Şimdi 18'de açtı mı? Yok. Oylantıramızda başını aylantır mı yapsalar mı? Yok, yok, yok. Yo. Ben karşıma oylantırışken. Çünkü okusun. Ha? Ben okuyan yaşı görme. Yaşın, yaşın, yaşın. Onlar okusun diyeyim ben. Buram bu kınarlı, kasli buçur. Ha, tügatsın, ağrı oku yurtdana. Tügatsın, tügatsın. Okşu kıratsan, okşu bitirgenine ki ulanırsan. Ulanış kaçmaz, okşu kere. Altı davru, okuyduken davru bulan. Kim bu mahçı? Karıncı bu mahçı. Karıncı bu mahçı. Havatırlı değil mi? Havatırlı, havatırlı. Bu sen uzun kızıkkana. Uzun kızıkmadın. Kaytarmadınız mı? Yok, yok, kaytarmadım, yok. Çünkü uzun mantıda kokşu bulsa, intiladı o şengi karab. Uzun yaşlı görgen kastanı ilgaç bulardı. Mecburla bunu mamla kıklasan siz bu ne durumda mamla kıçkaramayın ben. Malıca otelarını, kötü institutta da okutamayacağım bu zaman, kastlı, hunarlı, kudaga şükür, yaşlı kastı ilgaçı. Uzun işin mütehassı diye. Maktansa marziydi. Yusuf Bey'ine şunda oddi Yusuf Bey emas, qahramon bolani u onasi men deng. Qahramonni onasiman mana. Qahramon bo'lganini eshitib qanday his qildingiz? Bu xabar qanday keldi o'zi? O'sha kun nima bo'ldi o'zi? Yuring, gaplashamiz. O'sha kuni men ismim dedim. Ishlayman. Nima ish qilasiz? Men pravitelstvenniy bolnitsada ishlayman, 2-chi statsionarda. O'sha yerda ishlayman. O'sha kuni smenim edi mana. Kechqurun bu soat 8:00 telefon qilib qoldi menga. Oyi, men bitta qizchani qutqardim deb. Endi men oddiy holatda qabul qildi bu narsani. Yo'g'i, nima bo'ldi desam, shunaqa, mayli ertaga boringlar gaplashamiz dedim. Bo'ldi, shu bilan jimjit. Unaqa ahamiyat berganim yo'q, to'g'risini aytsam. Keyin ertasiga kelgandim. Mana shunaqa voqea bo'ldi. Menimcha o'zi ham ko'pirtirib etmagandir-da. Oyi, mana shunaqa bo'ldi. Maqtanmadi. Unaqa ahamiyat bermadim, juda shov-shuvli narsa deb o'ylamadim.
Kelgandim, qutqarib oldim. Mana shunda u oqib ketyotgandi dedi. Voy, bola yaxshimi, tuzimi desam, kimni bolasi ekan dedim. O'sha tutradiganlarniki ekan dedi. Keyin qanaqadir, ha. Bo'ldi, shu bilan unaqa qanaqa qilmadik. Keyin 1-2 kundan keyin, ja, unaqa shu bo'ldi. Qahramonlik ko'rsatibdi. O'sha kunni o'zida kelyotganimda magazinga kirsam, voy, bola mana shuna qildi. Voy, rostami shu desam, ha. Va qahramon oyisi bo'lding san deshti. Hali ham etishsa qahramon oyisi deb his qilaman o'zimni. Adajonlari ishxonada ekanlar, uyda yo'q ekanlar. Biz erinmasdan yo'l bosib ishxonalariga borib yozdik. Kim otasiz? Ma Yusuf Bey'in otası mı? Kahraman Yusuf Bey dedin. Kahraman Yusuf Bey'in otası mı? Ama buldu. Bir pasta, bir günde kahraman bulup kaldı oğlu ise. O şükürlen kanaka esliyiz. O şükürlü. Ne mi buldu? O şükürlü geldi. Şu kegende adam aşını kadar kevatıdım. Suda bir kız akıp kevatı dedi. Ya koy senin için oğlum hazırlaşmayın dedim ben. Doğrusu. Vahma, vahmalanmayın dedim. Ha. Yani suda qisoq kelsa qanaqa bu men bilgan yo'q o'zi yosh bola men uchun bo'ladi hali. Men unaqa suda endi qutqarishlarni qattan uni ko'z oldimga keltirganim yo'q to'g'risi. Vahmalanma o'g'lim dedim. Keyin qarasam o'zi haqiqatdan yuzlari ham oqaribroq keldi. Keyin ishonmadim, keyin ketdim yana uyga. Otam bilan onam ko'rgan tushgandim o'zi. Ushatga chop keldi. Keyin ertasi kuni ishga ketdim. Ertalab kechqurun qaytib kelsa, hamma yoqda shoshuv, mahinaqa o'g'ling, mahinaqa bir qiz suvda kelayotgan ekan, qutqarib oldi. Rahmatchi, rahmat senga deb mahalladagilar hammasi gapirishdi. Men aytdim, "Ha, yaxshi, rahmat sizlarga ham" dedim. Men endi ular ana qilishgani uchun mana endi o'zim g'alati bo'lib ketdim, to'g'risini aytsam, endi o'g'lim ham katta bo'pti, mana shunaqa bir oilani qutqarib. Endi shu bu qiz ham endi agar qutqarilgan u ham bir oilani qasdi, bundan qarasiz. Shunga mana endi to'g'ri narsa ko'zimdan chiqdi shunda. O'g'lim shunaqa ekan, shu bir oilani qilib qo'yibdi-da, qutqarib qo'yibdi deb. Yusuf Bey tahsil olgan maktabga tashrif buyurganmiz. Ustozlarning fikrini bilish niyatidamiz. Tojiboyev Yusufbek iqtidorli, bilimli bolalarimizdan biri. Darslarga juda ham yaxshi faol qatnashib yurgan, o'zini bilimlari bilan, ilmlari bilan qatnashgan, har doim darslarga faol qatnashib yurgan o'quvchilarimizdan biri bo'ladi. Endi uni ko'rsatgan jasoratini endi eshitdinglarmi? Biz eshitdik, juda ham xursand bo'ldik. Jasorat deb aytsak bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi. Bemalol, chunki buni hamma ham qila olmaydi. Eshitib juda ham xursand bo'ldik. Bizning maktabimizda shunaqa o'quvchilar borligini eshitib, bundan-da ko'paysin. Qutqarganidan juda ham sinf rahbari, hattoki direktorlarimiz hammasi juda ham xursand bo'ldi. Tojiboyev Yusufbek juda ham yaxshi, a'lo darajada o'qigan. Uning sevimli fanlaridan asosan jismon tarbiyada juda ham faol edi. O'sha futbolga qiziqadi, futbol o'ynashga, chunki juda ham ko'p aytardi bu narsani. Undan tashqari tadbirkorlikdan, keyin tarix fanlaridan ham yaxshi o'qigan. Yani bu harbiy bo'laman deyapti-yuz. Tadbirkor bo'lmasa xafa bo'lmaysizmi? Yo'q, xafa bo'lmayman, chunki har bitta o'quvchi o'zini tanlagan yo'nalishga kelsa, juda ham men xursand bo'laman, chunki birinchi o'rinda qiziqishga qarab fanni tanlash kerak-da. Qiziqmagan narsani tanlasa, u oxirgacha bormaydi deb o'ylaymanda. O'shancha qiziqqan fanida ketgani yaxshi. Omad tilayman Yusufbekka. Bundan da darajada yuqori natijalar yersin. Shu qatori ota-onasiga ham kattakon rahmat. Xursand bo'ldik, chunki bizda 286 maktabda shunday bir iqtidorli bola chiqqanidan biz xursandmiz. Omad yor bo'lsin, iloji boricha shu vatanimizga xizmat qilib yuraversin, xudo xolasa. Ustoz, biz sizni bir shogirdingiz yuzasidan keldik. Shogirdim Tojiboyev. Ha-ha. Yusufbek. 2 yil o'qitgan bo'lsam shu o'quvchimmi? Bolada harakati zo'r bo'lgan. Qaysi tomondan zo'r? Ilm olishga mayli. Bola sportsmen. Ikkinchidan, fanimda har doim o'tiradi savol bilan. Har darsi savol beradi menga. Men unga o'rgatgan narsalarimdan bittasi mana ro'yobga chiqdi. Men xursandman.
Eşittiniz mi onu konsepten cesaretini? Her günü kurardım ben şu televizyonu spesialini. Sebep, başka maktabdaki okutucularım, harbi okutucular var. Kursun, balanın hareketini. Hazır ki vakti, işte ama balaki kolaki yollama verip, favkulatta vaziyatlar akademiyası ki kırışkı. Balakı da olası kıradı. Sebep, balanın uzadığım hareket var. Favkulatta vaziyatta, kayısı situasyonu bulmasın. Bana rejimdeki bor narsanı, kırpken ben hamasını, ballarım bıladı, birinci tıbbi yordamdan ne işte sıkıcı buladık ama hamasın ki 100% ballarım ki ben garanti veririm ben. Tacibayev, Yusuf Bek, vakt kegende okuşu bitirgende. Pagonu da tırlı yıldız koruşum kere. Sabah bana hakkı şakırtı mı? Maktabın mı okuyucusu? İşen asla şunlar. Albatta işen ama prezidentimizge hem abişat kılaman işte bala dastı oyun. Bergen bahayız cüde kette. Albatta bergen ishonchingizni oqlaydi deb o'ylaymiz biz ham. Rahmat. Tilaklaringiz endi. Tilaklarim albatta meni shogirdim ofitser bo'lsin. Davlatimiz yo'l ochib beradi unaqalarga. O'qishga ruxsat berdimi? Buyog'i kelajak uni o'zini qo'lida. Davlatimiz ham himoyachisi bo'ladi, ham qutqaruvchisi bo'ladi. Kelajagimizda davlatimiz uchun xizmat qiladi bola. Men 100% kafolat beraman. Rahmet. Sağ olun ustaz. Rahmet. Azlar stüdyamızga bevosita bizni bugünkü ko'rsatuvimizni mutasaddilari bevosita şu bugünkü ko'rsatuvimizga aloqador bo'lgan taklif etganmiz, tanishamiz ular bilan. Endi sizlar quruq kelganingizlar yo'q menimcha. Mana sizlar bilan hamkorlikni boshladik. Hamkorligimiz menimcha yomon bo'lmaydi. Marhamat, so'z sizga. Международная полицейская ассоциация. Мы пытаемся помочь и всегда помогаем людям, которые показывают свои героические поступки или спортивные достижения, культурные достижения. Вот, основываясь на этих правах и услышав вот этот вот случай, который был, происходил в области, мы не остались на стороне без внимания. И хотелось бы поблагодарить родителей этого парня, которые воспитали очень правильно. Я думаю, что это долг каждого нашего гражданина страны, видя или проходя мимо какой-то проблемы или случая неприятного, чтобы оказать помощь, это является долгом каждого гражданина нашей страны. Я в этом случае вижу, что этот парень не побоялся, показал свои как бы героические поступок и действия, оказавшись в нужном месте, в нужное время, спас эту девчонку. Приятно видеть, что есть у нас такие вот дети, молодежь, которые тоже не остаются на стороне и мимо не пропускают взглядом вот такие моменты, случаи. И хотелось бы поблагодарить родителей за такое воспитание. Вот, и приготовили какой-то у нас есть подарок для этого парня. И есть медаль, хотели бы наградить этого парня, если разрешите. Дважды разрешаем. Бугун биз мана халқаро полиция билан ҳамкорликда ҳар доим ватанпарварлик тадбирларида, спорт тадбирлари, шунга ўхшаган ёшларни бир ҳарбий ватанпарварликка чорлайдиган тадбирларда кўп ўтказиб келамиз. Ҳозир мана бугунги тадбирда ўша қаҳромон кўрсатган ёш йигитимизнинг мана лавҳасини кўрдик. Juda to'g'ri aytib o'tdilar hozir sherigimiz. E'tiborsizlik bo'lmasdan o'sha lavhada ko'rganimizdek qo'rqmasdan jasorat ko'rsatib, o'sha suvning tagida nima bor? Mix bormi? Singan shisha bormi? Oyog'ini tilib olishi mumkin edi yoki boshqa narsa bo'lishi mumkin edi. U narsani o'ylamadi. Bola birdaniga qaror qabul qildi. Bizda harbiylarda hali aytadiku, qaror qabul qilish kerak. Silabob bo'ldi o'zi. Xuddi shunday. Ben hazır körüp, hakikaten bana şu balanı ülkemizde kahramanlık görsetkenege elbette bu atanasının terbiyesi birdi. Yine mahallene, mahalledeki konu koşunu, yara braderlerdi, akelerini, ülkelerini, dostlarını atrafıdaki birdi elbette rol oynaydı deyip oylayayım ben. Elbette birinci oranda atanasının bergen terbiyesi bu etibarlı buluş, hayatki etibarlı buluş. Yigitimiz hakikaten gap bo'lishi mumkin emas, haqiqatan yosh bo'lishiga qaramasdan mana shunaqangi bir e'tiborsiz bo'lmasdan bir jasorat ko'rsatgan. Endi biz ham mana hamkorlikdagi o'sha xalqaro politsiya bilan quruq qo'l bilan kelganimiz yo'q. Albatta bunday yigitlar taqdirlashga loyiq.
Bundan da ko'prog'iga loyiq aksincha bu bola. Chunki bir insonni yosh qizaloqni hayotini qutqarib qoldi. Agar bu bola ko'rmaganda boshqacha bo'lishi ham mumkin edi bu narsa. Shuning uchun bunday holatlarda biz misoli e'tibordan chetda qoldirmaymiz hech qachon. Bunday yoshlarni birinchi o'rinda taqdirlaymiz. Mana azizlar biz Mardlik manziliga yetib keldik. Qibray tumani Xo'jaqo'rg'on qishlog'i. Mana shu qishloqda yashayotgan Yusufbek aynan mana shu manzilda, aynan mana shu joyda ko'rsat. Qatta bo'lganda. Mana shu joyda Mardlik ko'rsatgan. Voqea tafsilotini endi o'zidan eshitamiz. Nima bo'ldi? Biz bir qayoqdan kelyotdik. Og'aynim bilan stol tennis o'ynashdan kelyotdik. Keyin shu ko'prik ustiga kelganmiz, shu kelganimda qizcha chiqib kelib qoldi ko'prik tagidan. Sen beixtiyor qaradingmi yo ko'rdingmi uzoqdan? Yo'q, yo'q, kelganimda ko'rib qoldim. Keyin reysga telefonimni tashladim, sakradim. Qanaqa holatda edi qiz? Tipirchilayotdimi nima? Qimirlamayapti, hushdan ketganda qiz. Keyin chiqardik, chiqarib oldik, 2 yoshli qizcha ekan. Suvdan chiqardik. Sakradingmi? Ha, sakradim, suvdan chiqardik, keyin shishalar bor, buni tagida nimalar yo'q deysan? Hamma narsa bor, ha? 70 xil boylik bor bu yerda. Ahvolni qara. Ha, to'g'ri. Qo'rqmasdan sakrading. Ay, yo'q. Bu payt nima bo'lganini esimda yo'q. Chiqardik, keyin bitta aka keldilar, tizzalariga qo'yib, o'zlari bellarini ishqaladilar. Men dorixonaga yugurdim. Men sestrani chaqirgan. Men sestrani chaqirgani, yugurdim, keyin keldik. Keyin mashinaga qo'yayotganimizda sal qimirladi, shu bilan bansiga ketdi. Keyin kechqurun olib kelishganda ko'rdim qizchani. Ota-onasi rahmat aytishdi. Sen chiqdingmi xabar olgani? Ha. Har kun chiqib turaman, xudo xolisi. Endi hali tanimaydi seni. Taniydi? Ha, taniydi. Aka deydi, borsam. Chiqib turaman-da ko'p yonligiga. O'shanda aka deydi. Taniydi mana. Endi qo'rquv nimaligini bilasanmi yo bilmaysanmi? To'g'risini ayt, ha? Bilaman. Nega ozgina bo'lsa ham qo'rqmading? Bilmadim, bu payt nima bo'lgan. Ozgina bo'lsa ham qo'rqqaningda qizcha nobud bo'lardi mening nazarimda. To'g'rimi? Balkim. Balki shuni his etgan holda tashadingmi shuni? To'g'risi u payt nima bo'layotganini tushunmay qoldim. Bilmay qoldim. Qo'rqib ketdim de o'zim ham, keyin o'zim ham azamim yo'qoldi. Oxirida. Endi baribir ehtiyot qilish kerak ekanda. Chunki mana ochiq sochiq joyda bolakayni suvga tushib ketishi bu ehtiyotsizlikning natijasi de, to'g'rimi? Endi ko'rishib turasizlar. Ha, ko'rishib turamiz. Berar ekanmi qanaqa butunlay o'zi bu bola har doim kuch berardi endi yana ham kuch berdi farzandimmi bu tarbiyalaganlar tarbiyalari oq ko'ngil hammaga yordam berish iloji bo'lsa birinchilardan bo'lib yordam berish xohlashi o'zida qolmasa ham birovga berish kerakligini buvisidan olgan bu narsalarni bu tarbiyani buvisiga rahmat deymiz farzandimdan juda ham xursandman har doim aytgan ishimizni qiladi bizani sport bilan shug'ullanadi. Oilada qanaqa farzand? Mo'min, qobil. Bizani oldimizda unaqa sho'x emas. Ko'ngli ochiq, toza yigit. O'zini tutib olgan ekan. Oilada tutib olgan, Xudoga shukr. Ko'chada ham unaqa hecham yomon gap eshitmaganmiz ko'chadan ham. Hamma Yusufbek, bekligi bor. O'qishlarga kirsin, Xudo xolisa. Niyatimiz yaxshi o'qishlarga kirib, Xudo xolisa bir kasb egasi bo'lib, xalq tanlagan kasbi ham sal xavotirli ekan. Endi xalqqa xizmat qilsin. Siz hech taajjublanmadingizmi? Qaytarishga urinmadingizmi? Yo'q. Bu oldindan hamchi bu bolalikdagi orzusi. Har doim etib qo'yardi, biz o'tib ketardi. Yo'q, bu bolalikdagi orzusi, Xudo xolisi. Ushalsin deb niyat qilamiz, Allohdan so'raymiz ushalishini. Ko'chada bekor yurmasdan uyda sport bilan shug'ullanar ekan. Uyda ham sport jihozlarini ko'rdik. Bor. Unda ham buni bo'sh qolishiga adasi ham yo'l qo'ymanglar. Adamiz ham juda qattiq qo'llar. Bu o'g'il bolani tarbiyasiga Xudoga shukr, yo'q unaqa yomon anaqalarini sezmaganmiz. Paytgacha sport bilan shug'ullanadi.
suzishga futbolni yaxshi ko'radi, boks, Bruslada tortilib, o'z ustida ishlaydi har doim. Sportni juda yaxshi ko'radi. Sog'lomlik ko'rinib turibdi. Sportni yaxshi ko'radi. U ishlariga ham qaraydimi? Albatta, bo'sh vaqtida ma'nimasi yerlarni biz ekib beramiz, to'g'riroq, lekin chopish, o'yish, mashinalarga qarash, obodonlashtirish buni ishi. Shu ham shug'ullanadigan ekan. Ha, mashin sport anjomida shug'ullanadi. Qahramonning onasi qanday his qilyaptilar o'zlarini? Men o'g'lim bilan faxrlanaman, g'ururlanaman. Shunaqa farzandni dunyoga keltirganimdan. Umri sog' bo'lsin, tan joni sog' bo'lsin. O'ylagan hamma orzu niyatlariga yetsin farzandim. Mash farzandimiz ketidan mag'rurlanib yurish nasib qilsin. G'ururlanaman farzandim bilan. O'g'lim shunaqa ekan, shu bir oilani qilib qopdi-da, qutqarib qopdi deb ozgina xursand bo'ldim. Mana ozgina tashqaridagi odam o'g'il qizingizni maqtasa qanaqa bo'lar ekan? Va, u yaxshi bo'lar ekan. Qahramonga aylandimi? Aylandim, hamma shunaqa deyshada, qahramonning otasi, qahramonning otasi deyshada. Rahmat deyman o'zim ham. Qarani qasdi aytsa ichim g'alati bo'lib, mana qilib ketaman, xursand bo'lib ketaman, to'g'risini aytsam. Bir xil paytda, ha, qahramonni otasi deb quchoqlab, bir ko'tarib, mana qilib qilishdi. O'shunda ko'zlarimga yosh keldi, to'g'risi. Endi bergan tarbiyangiz menimcha yomon emas. Ha, xudo xolasa. Salkam qutqaruvchi bo'ladi. Xudo xolasa. La, omadini bersin deyman. Shu O'zbekistonimizni xizmat qiladigan farzandadan bo'lsin deyman. Elimizga shu xizmat qiladigan bir farzandadan bo'lsin deymiz endi. Bobojon bilan buvijon, keyin dodajon bor, shular bilan ko'proq anaqa bo'ladi. Endi men ko'proq ishda bo'laman, keyin kelaman kechqurun, endi bari gaplashaman. Endi bir xil paytda bola, bir xil paytda og'aynimanda, endi bolani ham hadib bunaqa qilib bermayman, endi gaplashaman. Yaxshi. Bola tarbiyasida menimcha to'qigan emassiz. Endi shunaqa deyishadi ko'pchilik. Bola tomonidan tarbiyasini ham hozir kunda bu juda shunaqa deyishadi, lekin sizga avvalambor rahmat deyishadi ko'pchilik. Shunchalik tarbiya berganingizga deyishadi. Omad tilaymiz. Rahmat. Sizga besh baho. Mana shunday o'g'ilchani tarbiyalab, voyaga yetkazib, qahramon darajasiga olib chiqdingiz. Bu katta gap emas. Qahramon, chinakam qahramon. Rahmat. Tabriklaymiz. Rahmat. Omon bo'linglar. Rahmat. Keyin birdaniga mashhur bo'lib ketdingmi, nima bo'ldi? Shu ertasi kuni qarasam, mahallada chiqdi o'zimizni gruppada. Keyin uni ertasiga televizordan kelishdi, telefon qilib, millardan, kanallardan kelishdi, hamma kanaldan. Ikkilanmasdan anaqa qilganing, to'g'rimi? Endi o'qishlab bitganmi? Nima ish? Maktab, maktab bitirganman. Hozir o'qishni topshiraman akademiyaga. Qaysi akademiyaga? Shu MCS o'ziga. MCS akademiyaga. Oldindan MCSga kirmoqchi bo'lgansan, a? Yo, shu voqeadan keyinmi? Yo, o'zi oldindan suzishga qatnashib yurardim, shunga topshiraman deb. U sportchiga o'xshaysan o'zi. Qoyilman. Qahramonsan haqiqatdan. Chinakam qahramonsan. Yurtimizga senga o'xshagan qahramonlar kerak. Albatta kerak. Endi Yusufjonning qishlog'ida uni maqtaydigan odamlar juda ko'p ekan. Yusufjonni hurmati baland ekan qishloqdoshlari o'rtasida. Mahallada endi qahramon bo'lding. Maktabda tengdoshlar, o'rtoqlar, shu yaxshi fikrda, hammaligi ustozlar ham, hammaligi yaxshi, yaxshi gaplar aytishdi. Mana deshdi ishdi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Abdulla aka. Rais, rais mi lan? Mana shu mardlik manzili ko'rsatuvimizni qahramoni bo'ldi menimcha. Arziydi. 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 Shu o'g'limizni be'etborlik emas, sinchkovligi, sergeyligini oqibatida bitta insonni umri saqlanib qoldi. Bu albatta mardlikka kiradi hisoblayman men. O'z har qanaqa bir yaxshiliklar shu mardlik hisoblanadi. Albatta. Birovga beg'araz yordam berish albatta mardlikka kiradi. Faxrlanamiz bu o'g'limiz bilan. Oldingi safar ham kelib ketishdi. Rosa xursand bo'lib gapiruvdik. Mayli, sog' bo'lsinlar, qizimiz ham katta qiz bo'lsinlar. Shu odamni, shu kichkina qizchamizni
hayotda mana shu yashab yurlarlariga ko'radigan, ko'rishi mumkin bo'lgan nasib qilgan narsalarni ko'rishlariga mana shu o'g'limiz ham qaysidir ma'noda sababchi bo'lib turibdilar hozir. Yaxshi ham shu paytda o'tib qolganlari deyman, aytyapman-ku, o'zlarining sergakliklari borligi. Yoshlarni bilasiz, har xil xayolda yurishadi-yu, mana de sergak ekanligiz bek, mana shuni oqibatida shu o'g'il qizimizning umrlari saqlanib qoldi. Siz shu odamsiz, ha? Endi bunaqa ko'ngilsiz voqealar bo'lganmi? Ba'zan Endi biz mash suv bo'yida yashaganmanda o'zimiz ham oqib turganmiz, tortishgan. Endi hozir ijtimoiy tarmoqlarning orqasida bu narsalar juda keng tarqalib ketyapti. Oqardik, topishardi, oqardik, topishardi, kimdir suv qilib chiqarib olardi. Endi unaqa har bir zamonning o'zini qahramonlari bo'lganda biz haligi tenimoy qahramon bo'lganda o'tdik odamlar qutqazgan odamlar. Hozir mana bu yerda qo'riqlash tizimi, kuzatuv kameralari shunga tushib qolgandan keyin ijtimoiy tarmoqlarda bu sal boshqacha talqinga chiqib, hammaga yoyilib ketdi. Yo, bunaqa emas, bunaqa deb keyin zo'rtavidan kelishdi. Rosa xursandmiz shunaqa bitta odam umri saqlanib qolgandan. Ehtiyot bo'lishimiz kerak. Bolalarga yaxshi ham shu SPD bolalarimiz bor. E'tibor bo'lmagan, Sergey ko'chada yurganda Sergey yuradigan, hali telefonga yopishmaydigan, hozir har xil yoshlar bor-ku, o'shanga o'xshab. Endi men ko'rdim, o'sha qizcha istiqomat qiladigan xonadonning oldidan shuni o'tib oqib o'tar ekan. Shuni bir o'sha yerda bir muhofaza qilib qo'yish kerakmi-ekan, yosh bolalari bor odamlar. Hozir biz respublika kommunikatsiyasi ugan taklif tashaganmiz, u hozir dasturga kirish arafasida turibdi. Bundan Bahromjon degan o'y familiyalari esimda yo'q. Hozir bir ukamiz shug'ullanyaptilar. Faqat mana bizani mahalladan chiqib turibmiz. Dasturga kirish arafasida turibdi. Shularni oldini olish maqsadida dasturga kirish arafasida turibdi. Anhorlar atrofini ko'kalamzotlashtirish. Mana mana shu arig'imizga mahallamizni oxirigacha va to'kib tashlash dasturi. Shunda taklifini aytganmiz, shuni ustida harakat qilyaptilar. Bu ishlar ham bo'lib qolar. Xudo xolasa bu Asta-asta chiqdimi mana shuncha yaxshiliklar bo'yapti o'shaning orasida bu ham sekin bo'lar xudo xolasa. Bu endi qutqaruvchi bo'laman deydi. Ya arziydi bo'ladi. Tayyor sportchi, tayyor qutqaruvchi ham-da bu. Oilasi ham yaxshi, tarbiyasi ham yaxshi. Oilaga bog'liq ko'p narsa. Xalq juda ko'p narsa bog'liq buni o'zingizlar ham mendan hamma ham mendan yaxshi bilan oiladan ishonch hosil qildik oila a'zolari bilan ancha bu jonlarini gap aytgan gaplar hammasi oltindan qimmatda. Shunaqa. Hammaga ibrat bo'ladigan gaplar. Shunaqa. Rahmat sizlarga ham, boringlarga shukr, rahmat. Kuvvetkor bo'lmaganingizlarga rahmat sizlarga ham. Sog' bo'linglar, rahmat kattakon. Endi katta mamnuniyat bilan hozir biz tasanolar aytayotgan qahramonimizni Beriya sahnaga taklif etamiz. В данном случае сейчас наш герой присуждается не только медаль героизма, но и предоставить приз, подарок вот нашему герою. Пожалуйста, присуждается. Что это? Пожалуйста. Пожалуйста, предоставляется плазменный телевизор. Не рад, то, что в нашей стране, где мы живем, в стране Узбекистан, есть такие молодые ребята. И спасибо также Ассоциации национальной полиции за предоставленную возможность поучаствовать в данном мероприятии. Спасибо, спасибо большое. Спасибо. Спасибо, спасибо. Ukaxonimizni yana mukofot bilan tabriklaymiz, qutlaymiz. Yeah.
savkor edim. Biz birgamiz va abadi yerga tosh. Yovuzlikka qarshi kurashda har dam. Do'stlik madhi qo'shig'imiz jarangdosh. Talantli xizmatimizda hamdam. Biz birgamiz va abadi yerga tosh. Yovuzlikka qarshi kurashda har dam. Hikmatli qo'shig'imiz jarangdosh, talantli xizmatimizda hamdam, talantli xizmatimizda hamdam. Endi Yusufjonni hech ahvollarini, gap so'zlarini eshitdik. Buni qahramonligiga sizning munosabatingiz qanday? Kichkinagina joyda, kichkinagina qizaloq qahramonlik desa bo'ladimi? Albatta qahramonlik desa bo'ladi, chunki bu yigitimiz o'zini o'ylamasdan o'lishga mahtub bo'lmagan menimcha buni. Ko'rgan zog'ati suv tashab shu bolani qutqarib, joniga saqlab qolishga sababchi bo'ldi. Haqiqatda bu bolamiz agar hozir o'qishga kiradigan bo'lsa, harbiy bo'ladigan bo'lsa, orzusiga erishsin. Har doim shunaqa mardlik ko'rsatib beradigan yigitlardan bo'lsin. Bir qancha ko'p bo'lsa, davramizda yurtimiz shuncha tinch bo'ladi. Bolalarimiz ham shunga yarasha, ularga ketiga ergashib, bizlarning navaralari ham shunga o'xshab berki yuradigan bo'ladi shunda. Mana shundaqa yosh yigitlarimiz kelajakda vatanimizni himoyachisi bo'lishiga yoshligidan buni tarbiya qilgan otasiga, onasiga, buvisiga katta rahmat. Atrofidagi muhit buni shu darajaga tarbiyalab, katta qilib, shu kelajakda harbiy bo'lishni o'ziga orzu qilgan ekan, bu orzularga erishishiga biza juda katta tilakdoshmiz. Rahmat. Hozirgi lavhalarda o'zimiz ko'rib, shunga amin bo'ldik ki, hozirgi yoshlarimiz shu urush faxrlarini yoshida ekanlar, 18 yoshda. Bular ham shu 18 yoshda borib shunaqa jasorat qilgan, o'z boshidan o'tgan. Lekin ko'rib turibmizki, navaralari tengi bo'lgan yoshlarimiz xuddi o'zimizga o'xshagan, vatan sevar, inson sevar, xalqimizga mard o'g'lon bo'lib yetishayotganiga amin bo'ldik. Rahmat ukajon. Rahmat ota-onangga, buvijoningga juda kattakon rahmat. Sog' bo'ling. Bugungi qahramonimiz har kim ham qila olmaydigan ishni, ya'ni o'zining jonini xatarga qo'yib bo'lsa-da, bir yosh qizning umrini saqlab qolganini ko'rsak, bu birinchi navbatda uning mardligidan, jasurligidan dalolat berdi. Ukamiz kelajakda harbiy bo'lmoqchi ekanlar, bizning safimizga qo'shilib, biz bilan birga Mardon saflari turishlarini nasib qilishini tilab qolamiz. Assalomu alaykum hammaga. Men Braziliya 3-chi maktab Olimpiadir maxsus harbiy sport klubida 10-sinf o'quvchisiman. Mana akamiz ko'rsatgan jasoratidan barcha kelajakda o'sib kelayotgan yoshlarga o'rnak bo'lsin degan maqsadda shu roliklarni ularga qo'yib yashashda davom etamiz va umid qilamizki, yosh o'sib kelayotgan avlod vatanparvarlik ruhida tarbiyalanadi deb umid qilamiz. Rahmat. Я из Международной полицейской ассоциации. Я хочу поблагодарить Юсуфджона за такой отважный поступок. Благодаря нему я верю, что среди молодых есть такие отзывчивые, добрые люди. И я желаю всегда оставаться таким смелым, сильным и настоящим мужчиной. Спасибо вам. Молодец. Ну, молодец, реакция быстрая. Да. То есть сразу с момента, как он увидел по записи, я так понял, он даже ничего не подумал и первый же пошел в воду. Молодец, умничка. Ты гордость родителей, ты гордость нашего Узбекистана. И таких побольше людей бы к нам. Спасибо. Азлар. Mana bugun biz yangi bir ko'rsatuvni
e'tiboringizga havola etdik. Mardik manzili sari qadam boshini boshladik. Birinchi qadamimiz qanday o'tdi? Birinchi qadamimizdan hali o'tlar chaqnagancha yo'q. Siz bunga baho berasiz. Qahramonimizni yana bir bor muborakbod etamiz. Kuch quvvat tilaymiz, omad tilaymiz. Talabalar safidan yaqinda joy egallasa ajab emas. Bu jonlarga uzoq umr tilaymiz. Sog' bo'lsinlar, salomat bo'lsinlar. Mana shunday tilaklar bilan siz bilan xayrlashamiz. Xayr, sog' omon bo'ling.